kimyoviy bog'lanishlar 6 test quyidagi moddalarni bog' energiyasini ortish tartibida joylashtiring bog' energiyasi bu nima demak atomlar o'rtasida bitta bog' bor va shu bog'ni o'zish uchun berish kerak bo'lgan energiya aytaylik mana shu mana shu energiyani bersak bu bog' uziladi va ikkita atomga o'zaro parchalanadi demak ushbu ketadigan energiya bog' energiyasi hisoblanadi bog' energiyasini nimaga bog'liq birinchi navbatda atomlarni radiuslariga bog'liq agar bog'ni hosil qiladigan atomlar qanchalik kichik radiusga ega bo'lsa bu bog'ni o'zish shunchalik qiyin va bog' energiyasi shunchalik katta bo'ladi va ikkinchi navbatda bog'ni karraliligiga bog'liq agar bog' karraliligi qanchalik oshsa ya'ni atomlar o'rtasidagi bog'lar soni degani bu karralillik bitta bog' bor masalan aytaylik bitta atomda va ikki demak mana bu atomda esa aytaylik ikkita bog' bor atom 1 va atom 2 orasida bitta kovalent bog' bo'lsa atom 1 va atom 3 orasida ikkita kovalent bog' bor demak bu bog'ning energiyasi kattaroq degan bunga qaraganda karraliligi katta bo'lganligi uchun Xo'p, mana shu faktorlarga bog'liq bog' karraliligi va bog'ni demak atomni radiusiga Xo'p, bu yerda bog'ni karraliligi rol o'ynamaydi chunki vodorod xlorid vodorod ftorid vodorod yadid demak va vodorod bromidlarda vodorod va galogenlar o'rtasida bittadan bog' bor va bog'ni karaliligi o'zgarmaydi bu yerda rol o'ynaydigan eng katta faktor bu faqat atomni radiusi hisoblanadi bilamizki bu yerda radius eng kichkinasi xlor radius bromga qarab oshib boradi chunki xlor aytaylik kichkina davrda joylashgan a yo'q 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 ftor eng kichkinasi demak ftor eng kichkina davrda joylashgan va undan keyin xlor undan keyin brom va undan keyin yod keladi ketma ketligi boshqacha boshqacharoq berilgan ekan ketma ketligini to'g'irlab yozib chiqamiz demak ushbu strelkani hozircha o'chirib qo'yamiz demak eng kichigi ftor bo'ladi vodorod ftorid radius kichkinasi ftor chunki vodorod xlorid vodorod bromid va vodorod yadid ushbu ketma ketlikda ortib boradi radius a bog' energiyasi esa kichkinaaralashib boradi chunki radius atomlar o'rtasida radius qancha katta bo'lsa uni uzish shunchalik oson radius qancha kichkina bo'lsa uni uzish shunchalik qiyin demak bog' energiyasi eng katta bu yerda vodorod torida bo'ladi hop bu yerda energiyani ortib borish tartibida joylashtiring deydigan bo'lsak orqachasiga borishimiz kerak vodorod iadid bromid xlorid talid qilib demak uch to'rt bir ikki uch to'rt bir ikki s javobda berilgan